Namangandagi xonadonlarning birida sodir bo'lgan dahshatli yong'in er va xotinning fojiali o'limiga sabab bo'ldi. Aniqlik kiritilishicha, voqea joriy yilning 1-yanvar kuni soat 05:00 Kosonsoy tumani Nabahor mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi xonadonlarning birida ro'y bergan. Yong'inni o'chirish vaqtida ushbu xonadondan mazkur uyda istiqomat qilgan 1994-yili tug'ilgan erkakni va uning 1995-yili tug'ilgan turmush o'rtog'ining kuygan holdagi jasadlari topilgan. Hozirda yong'in nimadan kelib chiqqanligiga aniqlik kiritilmagan. Viloyatdagi muxbirimiz holat sabablarini o'rganish maqsadida er va xotin yashagan uyga bordi. Mahalla raisi marhum haqida quyidagilarni ma'lum qildi. Endi bu mudhish voqea haqiqatda bo'lib o'tdi, yangi yil o'tar kechasida. Bu haqiqatda bu yigitimiz shu jinoyat bo'yicha jazo muddatini o'tab chiqqan kelgan bo'lgan uchun oilaviy umuman muammosi bo'lmadi. Namangan viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining xabar berishicha, hozirda sodir bo'lgan yong'in yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Natijasi haqida dasturimizning keyingi sonlarida xabar qilamiz.